Diqqat aholiga tezkor xabar. O'zbekistonda rasman boshlandi. 15-oktyabrgacha barcha ulgurib qolsin. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, doktoranturaga qabul boshlandi. Oliy ta'limdan keyingi ta'limning barcha shakllari bo'yicha hujjatlar 15-sentyabrdan 15-oktyabrgacha yagona elektron tizim orqali qabul qilinadi. Bu ma'lumotga like bosing va barcha yaqinlaringizga yetkazib qo'ying.